Iron Golem bo'lmoqda. Bugun do'stlar Survivalda 10 kun yashashga harakat qilamiz va sayohat qilamiz, qishloq topishga harakat qilamiz. Bo'lmasam videoni boshladik do'stlar. Hozir men to'g'rilab olay. Sen ham salomlashib qo'y. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Isaxon Pullayze. Bugun do'stlar aytgandek Survivalda narsa o'ynaymiz. 10 kun yashab 10 qolish. kun yashab qolishga harakat qilamiz va sizlar albatta videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz qishloq ham topamiz. Qani ketdik. Hop do'stlar, birinchi daraxt chopamiz. Hop, daraxt chopib oldik. Tezroq bo'l, tezroq. Senga keyin toshga avlab chiqasan sen. Bitta uy quramizmi axir? Bitta uyda yashaymizmi? Ha. Qishloq topishga ham harakat qilish kerak. Do'stlar, bir narsani aytib qo'yaylik oldindan. Ko'pchilik obunachilarimiz videolarimizni obuna bo'lmasdan ko'rar ekan. Shuning uchun agar obuna bo'linglar, agar obuna bo'lmasanglar, yaqinda kanalimiz yopilib ketishi ham mumkin. Gapirsan hozir. Ketdik, yur qishloq topaylik, gap ko'paytirma. Albatta obuna bo'linglar. 1000 kishi ko'rar ekan, 165 kishi ko'rar ekan. Nega obuna bosmaysizlar? Shu iflos oq tugmachani bosish qiyinmi ya? Do'stlar, buni ham kanali bor. Sizlarga ana narsani tagida yozib qoldirib ketamiz. Nima deydi? Ссылка ni, Ссылка. Kommentariya ссылка ga tashlab qo'yamiz. Описание sida bo'ladi. Sizlar o'tib, obuna bo'lib, narsa qilib qo'yisizlar. Yo, what the fuck? Ha? O bitta qayoqqa sadimi? Yo'q, bu yerni yer tortish gravitatsiyasiga qoyil. Hop, hozircha temir topdim. Do'stlar, bu shahardagi aholi bilasizlar, o'zi gapirib qo'y. Do'stim, Ha. o'zing gapirib qo'y. Endi biz uyda olyapmiz. Uyda shovqinlar bor albatta bolalar. Tush pastga sen. Tush. Tush. Nimaga mana shu ko'mir ko'rdimmi? Temir meniki tegma. Yo'q. Hozir ozgina chopib olaylik. Bo'ldi. Anini olma turibmi? Mana qarang. Qoch. Qoch. Mana. Oldingmi? Uzr, xafa bo'lmasin. Meduza. Meduza degan qo'shiq bor-ku do'stlar, u pastda meduza yuribdi. Hop, gap. Hop. Voy ketdik, biz qishloq topishimiz kerak asosiysi. Hop, bilasanmi, senga aytsam do'stim, menga obunachilar narsa qilyapti. Nima? O'zing aytib qo'y, obuna bo'linglar. Ha, ko'p kishi kuzatib, obuna bo'lmasdan ko'rar ekan, o'shanga obuna bo'l. Do'stlar, do'stim kanali ham bor. Bu faqat menga bugun yordamlashib haligi video olayotgandim, shunga narsa qilib qo'y degandim, shunga qarash Yordam beryapman men. Do'stlar, bu faqat free o'ynaydi do'stlar. Free akkaunti bor va YouTube'da ham akkaunti bor. Yaxshi videolar dahshat chiqadi, xudo xolasa. Yur, biz ko'p gapirmasdan qishloq topaylik. Yur tezroq. Endi gapirib gapirib o'ynaysanmi yo? Hop. Hop, do'stlar, tezroq qishloq bilan yeniga borishimiz kerak qishloqqa. Temir topishimiz kerak, ey. Ko'mir ko'p chiqyapti, lekin Temir yo'q. Temir yo'q. Hop, mana mana ham ko'mir bor. Davay, mana bu ko'pgina bor ekan. Hop. Tezroq. Do'stlar, videomiz cho'zilib ketishi ham mumkin. Shuning uchun do'stlar, biz qishloq topib, o'zimizga kerakli aslahalar va narsa topganimizda videoni yoqamiz. Qani, ketdik. Do'stlar, mana biz shuncha yurib, ancha rezultat ham yig'ib oldik. Mana manzarani qaranglar. Bizniki rejamiz o'zgardi. Biz Lava topishimiz kerak do'stlar. Qaniydi hozir mana shu yerda lava chiqib qolsa, doim to'g'ri yuradi o'cha. Ey, to'xtab turge, biz qishloq qilmaymiz-ku, Nether olamiga portal ochamiz. Shuning uchun bizga lava kerak. Uy, lava. Hazilsiz. Lava, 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 lava. Hazilsiz. Ha, O? la Do'stlar, hozirgina aytib turgandim. O, do'stlar, tabriklayman. lava. Biz temir topishimiz kerak, ketdik konga. Bitta temir yetmaydi-ku bizga. Nimaga? Bizga ko'proq temir bo'lsa, Xo'p, do'stlar, biz qarorimiz o'zgargan shu. Ship. Shep kerak emas endi bizga. Xullas kalom do'stlar, biz ko'proq temir topib kelganimizda albatta videoni qilamiz. Biz Nether olamiga albatta portal ochamiz. Qani, boshlasam, go. Do'stlar, biz g'orda aylanib yurganimizda qaranglar, nima topib oldik. Spawn topib oldik. Do'stim spawn topdi. Ichida to'rtta temir. O, Nima? Uy. Shuncha narsa bor bu. Vah. Ketdik, yur, chuvalaqlarni ham aylanlikchi. Mashina olaylikmi? Yo'q, oldingmi? Ha. Ey, olmasin. Nega? Nimaga? Ha, To'rtta temir bo'ldi-ku, yur endi. Kimga bormaydi? Yo'q, yana ko'proq topaveraylik. Qancha masalan? Yana ozroq. Do'stlar, biz yana ko'proq temir topganimizda albatta videoni yoqamiz. Xayrlashaylik ungacha. Ey, u bu narsa topding. Nima temir topib charchab ketdim, mana g'or aylanaveradi temir Mana shu qidirib. tepadan qaraga, adashmasam mana shu tepalarda ko'pincha qoldirib ketadi. Bo'ladi. Uy, do'stim, temir topdim. Qani? Mana. Qani? Voy, meni bosib oldi. Voy. Bu temirni qara. Qani? Hazillashma. Dahshatganim yo'q. Bek, Hazilsiz. Uy, bu. Mustika. Aytaymi? Ha. Sakkizta temir topdim. Bo'ldi. Sakkizta do'stlar, sakkizta do'stlar. Ketdik, ketdik, ketdik do'stlar. Bo'ldi. Bo'ldi, yetadi. Menga joy ochib ber, men qamalib qoldim. Bo'ldi. Voy, jimit-ku. Nima qilamiz? Menga yordam ber. O'ling. Chiqdingmi? Ketdik, ketdik, ketdik. Do'stlar, Do'stlar, biz temir topdik. Oh, do'stlar, umuman kreativ qilmadi. Agar kreativni o'zinglar bilasizlar, biz Survivalda o'ynayapmiz. Faqat yana temir. Mana, hazillashma. mana. Do'stlar, hazillashma bek. Mana, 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 mana. Ye, Bolta sindi. o'ynab ber kirga, iltimos. Oo. Voy, mana ne Nechta? Ko'pgina. Biz endi aslahalar kiyamiz. Ketdik, yur. Rosa. Ha, yur. Mana toshdan olaylik, chiroyli turadi bizni uyimizga. Do'stlar, Do'stlar. mana do'stlar, biz albatta uy ham qurishga harakat qilamiz, chiroylilab. O'sha g'orga o'zimiz lavani yoniga chiroylab uy quramiz, do'stlar. Do'stlar, sizlar albatta videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'linglar. Hisoblatlaringizda va Storm yutadi. Hop, mana shu hammasini yopamizmi, do'stim? Ha, do'stlar, biz uy qurib tayyor qilgandan keyin videoni yoqamiz. Video cho'zilib ketadi. Ungacha xayr.